Omading kelsa chopib, rizqing chala termagin. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Omading kelsa chopib, rizqing chala termagin. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sen surgan shu davrni u bir paytlari surgan, sen ko'rgan shu xo'rozni jo'jaligida ko'rgan. Beshigingni tebratib, onang yonida turgan. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sendek aqli rasoni keltirdi u dunyoga, ulg'aytirdi-ku chidab qancha jabru jafoga. Senga o'xshash donolar yoqmas asli xudoga. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Farzandlaring oldida sen otangga qilma do'q, duo bersa bahri ol, undan bo'lsin ko'ngling to'q. Ba'zi odamlarda hamma narsa bor, ota yo'q. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin.